2017 yil xo'jayinim olamdan o'tganlar. Keyin ayimlarning uyiga yashadim. Ayimlarning uyiga 3 yil yashadim. Oilaviy kelishmovchilik onasi bilan akam, yangam ular bilan kelishib chiqisha olmaganim uchun keyin hokimiyatga murojaat qildim. Hokimiyat menga uy berdilar. Vaqtinchalik o'sha yerda yashab turdim. Keyinchalik xotin-qizlar raisi Latofa topa menga shu uyda tavsiya qildilar. Men shu hokimiyatga murojaat qildim. Mana shu uyga erishdim. Bugun xursandchilik. 1 yil kutdim. 1 haftalik qoldi. O'zim vatani baribir boshqacha. Men 2 nafar farzandning onasi bo'lib, boshdan farzandim 2 yoshidan qiynalib otamning uyida yashayotgandim. Mana shu uylarni hukm bo'yimiz bizaga qadarga qildilar. Ming rahmat. Doim baxtimizga sog' bo'lsin. Shunchalik farzandlarim xursand, eng omadli, eng baxtli kunlarimizdan biri bugun. Eng yaxshi kunlarimiz. Bunday muvaffaqiyatlarga erishishda o'zi bo'lmaydi. Shu farzandim butun nogironligidan qiynalib, har taraflama berdi Xudoyim yordam qilib, shu uylarni mukofot qilib berdi bizaga. 2020 omadli yil keldi. 2021 bundan ham yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Hammalaringiz sog' bo'lasizlar baxtlaringizga.